yaxshi do'st, toza vijdon va albatta yaxshi kitoblar. Ideal hayot uchun boshqa narsa kerak emas. Amerikalik yozuvchi Mark Twain'ning shunday fikrlari bilan dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanalida Mundarija ko'rsatuvining yana bir soni efirda. Xotin-qizlarning sevimli nashrlardan biri bo'lgan Saodat jurnalining yangi soni qiziqarli va hayotiy maqolalarga boy. Ushbu jurnalda nafaqat mamlakatimiz xotin-qizlar faoliyatiga oid yangiliklar bilan tanishasiz. Balki ijtimoiy masalalar, muammolar bo'yicha xilma-xil va tahliliy fikrlarga ham guvoh bo'lasiz. Jurnalni varaqlar ekansiz, dastlabki betlarida shoir, Do'stlik ordeni sohibi Tursunboy Adashboyev fotosuratlariga va O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan jurnalist Ahmadjon Meliboyevning shoir haqidagi illiq fikrlariga ko'zingiz tushadi. Mana Soda jurnalining birinchi soni nashrdan chiqdi. Birinchi sonda albatta qandaydir yangiliklar qilishga harakat qilamiz. Ijodiy jamoamiz butun kuchi, imkoniyati, ixlosi bilan ishladi. O'zimizcha dizaynda qandaydir yangiliklar qilgan bo'ldik. Endi ichidagi ichki sahifalardagi maqolalar haqida gapiradigan bo'lsak, albatta mehnatimiz sarf bo'lgani uchun hammasi bir-biridan yaxshi ko'rinadi o'zimizning ko'zimizga. Bahoni jurnalxonlar beradi. Bugungi adabiy jarayonning ikkita ijodkorini berdik. Bittasi Zulxumor Orifjonova, bittasi Jon Temir degan yigitimiz. Ikkalasini ham she'rlar nihoyatda yaxshi, bu adabiyotga bir boshqacha nafas, boshqacha shiddat olib kirayotgan shoir va shoiralar. O'shaning uchun bularni she'rlarini o'sha bugungi nafasni berish uchun e'lon qildik. O'ylaymanki, bu ham bizni o'zining nimalarini, jurnalxonlarini topadi. Jurnalimizda yangi bir nima hisoblanadi. Ohanglar, yangi ranglar hisoblanadi. Saodat jurnali tahririyati yil davomida viloyatlarda ijodiy safarda bo'lishni reja qilishgan. Jizzax viloyatidagi Hamid Olimjon va Zulfiya nomidagi ijod maktabiga tashkil etilgan safar ham taassurotlarga boy bo'ldi. Ijodiy uchrashuvdan fotolavhalar va ijod maktabi yoshlari haqidagi fikrlar esa jurnal sahifalarini bezadi. Nargis Qosimova degan jurnalistimiz bor. Bu juda ham jurnalistika jarayonida juda ham faol jurnalistlardan bittasi, ayniqsa ekologiyaga oid maqolalar bilan juda tanilgan. Mana shu kishining Chiqindilar hayot kushandasi degan nimasini beryapmiz, maqolasini beryapmiz. Bu dolzarb mavzu. Bunda o'sha chet el tajribasi. Masalan, xorijliklar chiqindilardan qanday yo'llar bilan foydalanishyapti. O'sha chiqindilarni zaruriy bir mahsulotlarga aylantirayotganligi haqida va chiqindilarning ekologik zarari, inson salomatligi uchun zarari, etika uchun zarari, shahar husni, chiroyli shaharsozlik uchun zarari hammasini misollar bilan keltirib bergan. Ayol borki olam munavvar. Mahalla hayotidan ruknida halollikda baraka bor. Qo'li gul ayollar mavzularida berilgan maqolalar yuqoridagi ta'rifni yanada mustahkamlaydi. Jamiyatimizdagi ilg'or, mehnatkash, samimiy va dilbar ayollarimiz haqida hikoya qilingan ushbu maqolalar albatta sizni ham bee'tibor qoldirmaydi. Qo'li gul ayollar degan maqola haqida gapirgim keladi. Biz viloyatda muxbirlarimiz bor. Andijon viloyatidagi muxbirimiz Guljahon Jabborova mana shu qo'li gul ayollar degan material jo'natgan. Buning o'ziga xosligi nimada? Shunaqaki, hozir endi tadbirkorlikda turli xillari rivojlanganda, turli xillari. Lekin bular haligi ayollarga xos bo'lmagan tadbirkorlik turlarini qilayotgan ayollar. Bittasi mana shu velosiped ta'mirlaydi bular, velosiped ta'mirlashadi. Ikkinchisi haligi turli xil texnika asboblarini tuzatishadi. Yigitlar qiladigan ishlarni ham qilayotgan ayollarda. Buning ustiga bular juda ham bir haligi oila parvar, baribir oilasidagi farzandlarini ham o'zini orqasidan ergashtirayotgan. O'sha ayollik nafosati, oila parvarligi ham saqlanib qolganligi bilan bizga ahamiyatli diqqatimiz tortdi. Shuning uchun jurnalxonlarga ilindik. Xalqimiz qadim-qadim zamonlardan buyon qalb to'rida ardoqlab, e'zozlab kelgan muqaddas odatlarimizdan biri sovchilikdir. Qadriyat ruknida sovchilik bu madaniyat mavzusidagi maqola ana shunday jumlalar bilan boshlangan va unda sovchilikning qonun-qoidalari, o'ziga xos milliy udumlari haqida so'z borgan. Suqrot do'st, lekin eng yaqin do'st haqiqat. Aflotun.
Uncha jurnali bolajonlarning sevimli nashri. Biz bilgan va bilmagan adabiyotimiz yorqin namoyandalarining ilk ijod namunalari aynan ushbu jurnalda chop etilgan. Qalamlari g'unchada shakllangan. Jurnalning yangi sonida o'quvchilarga qanday yangiliklar hozirlangan? Navbatdagi sahifada shu haqda so'z boradi. 1958-yilda sevimli shoirimiz G'ofur G'ulom g'uncha guldan go'zalroq deb nomlagan g'uncha jurnalini nashr etilganiga mana shu yanvar oyida 64 yil to'ldi. Men 14 yildan beri shu jurnalda bosh muharrir bo'lib ishlayotgan bo'lsam, boshqa yillardagidan jurnalimizning farqi mana shu 16 betli o'quvchilarga mo'ljallangan jurnalimiz yanvar oyida 20 sahifa muqovali bo'lib chiqilayotganini mamnun bo'lib aytishni xohlardim. Nimaga? Moddiy qiyinchiliklar, har xil o'zimizni ichki bir imkoniyatlardan voz kechgan holatda o'quvchilarga sifatli, chiroyli nashr yetkazish maqsadida mana shu ishga qo'l urdik. O'quvchilarimizni o'zini bir xohlagan kasbga yo'naltirishda, xohlagan bir ijodini tanlashida g'unchani juda katta roli bor. Men aytardimki, g'uncha jurnali kitob mutolasiga o'tishda, ijodkorligida o'zini yo'nalishini tanlashda juda katta ko'prik vazifasini o'taydi. Kichik yoshdagi bolalarning adabiy badiiy bezakli Respublika jurnali g'uncha bolajonlarimizning chinakamiga sevimli va qadrdon nashri hisoblanadi. Oynomaning ushbu sonida ham kichkintoylarimizning sevimli shoirlari Anvar Obidjon va Tursunboy Adashboyev qalamiga mansub turkum she'rlar e'lon qilingan. Jurnalimizda Abdulla Avloniyning hikoyalaridan ham berib boryapmiz, chunki hammamizga ma'lum Abdulla Avloniy birinchi alifbe kitobining muallifi bo'ladi. Bolalarga atalgan, kichik yoshdagi bolalarga atalgan hikoyalari juda ham ibratli hikoyalar ko'p ekan. Shulardan jurnalimizni har sonida bolalarga ibrat bo'lsin deb bir-biridan ibratli hikoyalarni berib bormoqdamiz. Bu jurnal haqida xalqimizning sevimli yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev aytganlarki, mani eng birinchi ijod namunalarim g'uncha jurnalida chiqqan. Men g'uncha jurnalidan butun umr minnatdorman degan fikrlar aytgan. Ha, sevimli shoirimiz Anvar Obidjon aytganlarki, agar mani she'rlarim kitob nusxa kitob holida nashr etilsa, men unchalik xursand bo'lmayman. Chunki u 5000 nusxada chop etiladi. Bolalar nashrida g'unchada chop etilsa, ana o'sha paytda juda xursand bo'laman, chunki uni tiraji 100 mingdan ortiq deb aytgandilar. Rangli rasmlar, ertak qahramonlari hamda chet tillarida berilgan qisqa she'rlar va aqliy o'yinlar bolajonlarning topqirligini oshirishga yordam beradi. Juda ham xursand bo'lamiz. Viloyatlarimizning eng chekki hududlaridan xatlar yozishadi. Obuna bo'lish haqida so'rashadi. Nafaqat ular, bilasizmi? Buvijonlari, dodajonlari telefon qilganda men xursand bo'lib ketaman. Chunki ular mana shu nashrni o'zimiz o'qib katta bo'lganmiz. Bugun nabiram o'qishini xohlaymiz. Qana qilib obuna bo'lsak bo'ladi deb so'rashadi. Bir-biridan quvnoq bosh qotirmalarimiz bor jurnalimizni bu sonida. Bolajonlarimizni tengdoshlari yozgan she'rlar, she'rchechak sahifamizda va chizgan rasmlari billur tomchilar sahifasida berilgan. 2022-yilda o'quvchilarimiz uchun tanlovlarimiz bor. Ular rang-barang. Bilasizmi, kitob o'qish haqida boya aytganimizdek, keyin eng ko'p obuna bo'lgan sinflari rag'batlantirish bo'yicha qilgan bizlar tabiat gavharlari degan tanlovimiz bor. Keyin men otam bilan faxrlanaman. Mening kasbim, men kim bo'lmoqchiman degan nimalari. Endi mana bu fevral sonimizdan o'quvchilar uchun ular eng yaxshi ko'rgan ijodkorlari, ular tanigan, xalq tanigan insonlar hayotidan mening bolaligim degan sahifani tashkillashtirishni reja qilib qo'yganmizlar. Va bu o'quvchilarda juda ham katta qiziqish uyg'otadi. Ular kutgan narsalar bo'lishiga juda ham ishonaman. Adabiyot chin ma'nosiyla o'lgan, so'ngan, qoralangan, o'chgan, majruh, yarador ko'ngilga ruh bermak uchun faqat vujudimizga emas, qonlarimizga qarab singishgan qora balchiqlarni tozalaydirg'on, o'tkir yurak kirlarini yuvadirg'on toza ma'rifat suvi,
xiralagan oynalarimizni yorug' va ravshan qila turgan buloq suvi bo'lganligidan bizga g'oyat kerakdir. Cho'lpon. Mamlakatimizda chop etilayotgan gazeta va jurnallar ko'p. Ularning sifati, maqolalarning xolis va tezkor yoritilishi bugungi kun obunachilarni jalb eta olyaptimi? Savollarga javob topish maqsadida so'rovnoma sahifasida qaysi nashrlarga obuna bo'lgansiz degan savollar bilan yurtdoshlarimizga yuzlandik. Yo, gazeta jurnal o'qishga qiziqmayman, anaqa. Asosan maktab paytlari g'uncha gazetasini o'qirdik. Endi hozir u boshqa badiiy asarlar ko'proq bizni jalb qiladi. Nashrlar qiziqmaydi, chunki kitob o'qib turaman. Darakchi savodjon. Ko'proq men o'qigan gazetam Darakchi gazetasiga qiziqaman, chunki ko'p o'qib turaman. Suqdiyama. Suqdiyoniga? Endi Darakchi. Hech qaysisiga. Kitobxonlikni targ'ib etishda bolaga eng katta ta'sir qiluvchi omil bu ota-onalardir. Agar oilada dastlab kattalar gazeta, jurnallar, kitoblar o'qishsa va muhokama qilishsa, navnihol singari kamol topayotgan yosh avlod shubhasiz ulardan ibrat oladi. Ayniqsa xonadonlarda bolalar nashrlari bo'lgan uncha Gulxan jurnallari va Tong yulduzi gazetalarining bo'lishi nafaqat kitobxonlikni shakllantiradi, balki tengdoshlar ijod namunalarini o'qib, ularni ijodkorlikka qiziqishini oshiradi. San'at va adabiyotga oshno ko'ngillar esa yomonlikdan yiroq bo'ladi. Oynomaning mashhurlar bolaligi ruknida chop etilgan Har kim o'z kitobini yozadi nomli maqolada taniqli yozuvchi Xurshid Do'stmuhammadning bolalik olamiga sayr qilasiz. Maqola yozuvchi hayotiga oid fotolavhalar bilan boyitilgan. Opam bergan saboq deb nomlangan xotiralarda yozuvchi uchun saboq bo'lgan voqea tafsilotini beixtiyor qiziqib o'qiysiz. Jurnaldan o'rin olgan Qulog'im bor-ku hikoyasi, o'quvchi yoshlarning she'rlaridan namunalar va Buvim adashdimi mavzusidagi maqola albatta yosh jurnalxonlarga manzur bo'ladi. Ayniqsa Oq yo'l ruknida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi bolalar va o'smirlar adabiyoti kengashi raisi shoir Orif To'xtashning yosh ijodkor Anora Norqulova she'rlari haqidagi fikrlari har bir qalamkashni ruhlantiradi. Shu bilan birga jurnalning aynan shu ruknida o'z asarlari bilan ishtirok etib, mashhur ijodkorlardan oq yo'l olishni diliga tugishlari tabiiy. O'z navbatida mazkur sahifa oynomada ustoz shogird ananasining bir ko'rinishi sifatida namoyon bo'ladi. Guliston jurnalining navbatdagi soni o'quvchilar qo'liga yetib bordi. Bu jurnal juda ham o'zining rang-barangligi bilan, o'zining an'analariga xosligi bilan ajralib turadi. Bilamizki, mana shu jurnal sahifasiga hozir e'tibor bersak, mamlakatimizda olib borilayotgan tub islohotlarda mana shu aksini ko'ramiz. Bu yerda katta yo'llar, ko'priklar qurilishi va bular hammasi jahon standartiga mos ekanligini shu dizaynda, jurnal dizaynida shuni ochib berishga harakat qilindi. Jurnalda ichki materiallari ham juda rang-barang. Asosan bu materiallar shu sohani yaxshi bilgan mutaxassislarning materiallari uyushtirilib beriladi. Keyingi paytda shu narsa an'anaga aylanib qoldi. Guliston jurnalida shu har bitta bir vazirni yoki bir qanday qo'mitani boshlig'i nimalarga erishilganligini, qanday natijalarni oxirida biz ko'rayotganligimizni shu o'zlarini chiqishlarida ifodalab berilyapti. Mana shunday materiallardan biri bizni yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaydi degan mashhur bir shiorimiz bilan chop etilgan bosh mezon ochiqlik va halollik degan materialni O'zbekiston Respublikasi Davlat aktivlarini boshqarish agentligi direktori Akmalxon Ortiqov bilan suhbatda ko'rishimiz mumkin. Bu suhbatda o'sha aytilganday shu mamlakatimizdagi shu ochiqlik asosiy bosh mezon ekanligi, buni biz ta'minlashda sohani xodimlari nimalar qilayotganliklari o'z ifodasini topgan. O'quvchilarimiz kengayib borayotganligini bizga qilinayotgan qo'ng'iroqlarda yoki deylik masalan bir uchrashuvlarimizda Guliston jurnalini shu avvalgi bir o'zining shohratini tiklayotganligini, ya'ni qamrovi kengligini
kengayib borayotganligini e'tirof etishganda biz xursand bo'lamiz. Mukammallikning chegarasi yo'q degan bir material berilgan. Kino aktyorimiz, san'atkorimiz Nabirahim Tavallidning 110 yilligi oldidan berilgan bu material. Bu kishini bosib o'tgan yo'liga murojaat qilindi. Yerda qana qilib san'atga kirib kelganligidan to mashhur bo'lib ketgungacha bo'lgan bir nimani ifodalashga harakat qilindi va bu Nabirahimovni bir eslab qo'yish bu san'atga bo'lgan e'tibordi, san'atkor ustoz san'atkorlarimizni ijodiga bo'lgan e'tibordan dalolat beradi. Yozuvchimiz bo'lgan Ne'mat Aminov degan ustoz bo'lgan, u kishining hajviy asarlari juda ham bizni dilimizga yaqinligi bilan, samimiyligi bilan, ifoda usulini juda ham aliga samimiyligi bilan ajralib turadigan asar. Shuning uchun biz Ne'mat Aminovni hali biror matbuotda e'lon qilmagan Abu Mahram degan bir hikoyasini topdik. Buni bizga taniqli jurnalistimiz, yozuvchi do'stimiz Asharat Jo'rayev yordam berdilar. Bu yozuvchini mahoratli yozuvchi ekanligi o'zidan Ne'mat Aminovni asarlarida hammasidan namoyon bo'ladi va o'quvchilar mazaqli o'qishlari mumkin. Bundan tashqari she'riyat muxlislariga O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toirovni she'rlarini, Vohidjon Luqmonov degan yaxshi shoirimizni she'rlarini berdik. Jurnal juda rang-barang, juda keng qamrovli. Masalan, desan, qaydasan azizim, qora ko'zligim degan bir sarlavha ostida Botir Zokirov tavallidining 85 yilligiga munosabati bilan beriladi. Botir Zokirov kattagina san'atkorimiz, juda estrada asoschilaridan biri sifatida elga tanilgan. Qizig'i, u kishi haqiqiy rassom sifatida ham elga tanilgan. Chunki uni o'zini ijodidan namunalar ham berdik. Dunyoda kutubxonalar ko'p, ammo ular bir-biridan dizayni va kitoblarning xilma-xilligi bilan farq qiladi. Navbatdagi sahifada jahondagi yana bir kutubxona haqida so'z boradi. Keyingi paytda to ma'noda tunukun xodimlarsiz ishlayotgan kutubxonalar foydalanuvchilari tobora ko'payib bormoqda. Verti Leskela ham doimiy mijozga aylanib ulgurgan. Xodimlarsiz, ya'ni kitobxon boshqaruvidagi kutubxonalar keyingi yillarda Finlandiya bo'ylab tez sur'atlarda ko'plab ochildi. Talab ortgan sari ushbu jarayon bugungi kunda ham izchillik bilan davom etmoqda. Loyiha asoschilari esa bevosita kitobxon boshqaruvidagi bunday kutubxonalarning ish vaqti uzaytirilishi tashrif buyuruvchilarning soni yanada oshishiga umid bog'lashmoqda. Doimiy foydalanuvchilardan Perti Leskela shahar markazidan bir necha 10 kilometr uzoqlikda joylashgan Lohtaya Coca-Cola kutubxonasiga nafaqat kechqurunlar, balki ertalab soat 8 da ham kelib, kecha boshlagan yangi hujjatli qissa davomidan bir soat yana bahramand bo'lishga ulguradi. Bu yerga tashrif buyuruvchilar ish vaqti tugadi, tushlik vaqtida ishlamaymiz, tushlikdan keyin keling kabi jumlalarni eshitishmaydi. Chunki ular istalgan vaqtda tashrif buyurishlari va o'zlari sevgan adabiyotni izlab topib, istagancha mutolaa qilishlari mumkin. Tizim har bir o'quv zali bo'yicha tashrif buyuruvchilarni qayd etadi va kuzatuv kamerasi ham ularning harakatlanishlarini elektron tasvirlay oladi. O'zi boshqariladigan kutubxonalar mana shunday ishlaydi. Har bir kitobxon bu yerda xodimlar ish faoliyatiga moslashib emas, faqat o'zi uchun qulay bo'lgan jadvalga rioya qilib, vaqtini istaganicha kitoblar dunyosida mazmunli sarflashi mumkin. Lohtayada o'zini band qilish imkoniyatlari kutubxona vaqtini 12-13 soatgacha 2 marotaba ko'paytiradi. Bundan tashqari dam olish va bayram kunlari shu yerning o'zida zarur xaridlarni ham qilish imkoniyatlari bo'ladi. Ma'lum bo'lishicha, anketa so'rovlari oralig'ida o'z-o'ziga xizmat ko'rsatuvchi kutubxonalar soni deyarli 4 baravar ko'paygan. Ish soatlari bo'yicha ko'rsatkichlar ham bunga yaqqol misoldir. Agar 2015-yilda yangi shaklda faoliyat yuritayotgan kutubxonalar yiliga 100 ming soatdan ziyod vaqt davomida ishlagan bo'lsa, 2019-yilda ushbu raqam taxminan 5 marta 500 ming soatga oshgan. Misol uchun Coca-Cola markazi yaqinidagi Koivuha kutubxonasi filiali yozda bir oy yopiq bo'ladi. Endilikda kutubxona avtonom uskunalar bilan jihozlanishi kutilmoqda, demak, yaqin kelajakda yoz payti bo'ladimi yoki xodimlar ta'tilga chiqqanda ham kutubxona o'z faoliyatini muntazam davom ettiraveradi. Ba'zi ota-onalar bolalar adabiyotiga oid kitoblarni kam chop etiladi deyishadi. Biroq nashriyotlarga sayohatimiz davomida bolalar adabiyotiga alohida e'tibor qaratilayotgani bizni quvontiradi.
Tavsiye sahifasining bu galgi sonida aynan bolajonlar uchun chop etilayotgan yangi nashrlarni havola qilamiz. Shohruh Usmonov yosh bo'lishiga qaramay kitobxonlar uchun yangi tarjima asarlarini taqdim etib kelmoqda. Tarjimonlikka qiziqish va ilk tarjima hikoyalari haqida Shohruh jumladan shunday deydi. Badiiy tarjima sohasiga qiziqishim maktab paytida boshlangan, ya'ni bundan 2016-yili Toshkent Davlat O'zbek tili adabiyoti universiteti ochilishi haqidagi e'lonni eshitganman. O'sha yerda o'zbek ingliz tarjima nazariy samoliyat degan fakultet borligi e'lon qilingandi. Shunda shu yerga o'qishga kiraman degan niyat qo'yganman o'zimga. O'shandan boshlab ingliz tilidan o'zbek tiliga, o'zbek tilidan ingliz tiliga kichkina mashqlar qilib boshlaganman tarjimada. Shu uchun boshlanishi shunaqa bo'lgan va hozirda o'sha universitetda 3-bosqich talabasiman. O'qishga kirganimdan buyon gazetalarda, jurnallarda, internet saytlarida tarjimonlik qilib ishlab keldim, tarjimon sifatida. Bir qator esselar, she'rlar, hikoyalar tarjimalari, umuman intervyular tarjimalarini chiqardik. Astrid Lindgren qalamiga mansub Uzun paypoq Pippi asari tarjimasiga kirishish ham Shohruhga oson bo'lmadi. Birgina voqea uni ushbu kitobni tarjima qilishga turtki bo'ldi. Nazar Eshonqulni Ijod falsafasi 2 degan kitobini varaqlab turganimda Astrid Lindgren degan bob chiqdi. Ya'ni o'z ijodi bilan dunyoga mashhur bo'lgan yozuvchi, rassomlar haqidagi bir bob bo'limda Astrid Lindgren degan alohida maqola chiqdi. O'shani qiziqish bilan o'qib chiqdim. O'shandan keyin tushunib yetdimki, bu kitobni tarjima qilmaslik va o'zbek kitobxonlarga yetkazib bermaslik bu katta xato bo'ladi. Shunaqa imkoniyat bor paytda uni foydalanmaslik deb o'yladim, chunki bu asarni paydo bo'lish tarixini o'zi odamni qanaqadir ma'noda ancha tushkunlikka tushirib qo'yishi mumkin yoki bir ba'zi ko'ngli bo'shroq odamlarning ko'ziga yosh keltirishi mumkin. Chunki Astrid Lindgren o'zi aslida hech qanaqa ta'lim olmagan, oliy ma'lumotli ayol bo'lmagan. Uni kunlardan bir kun u hatto yozuvchi ham bo'lmagan. Kunlarning birida Lindgrenning qizi og'ir xastalikka duchor bo'ladi, ya'ni o'pkasi bilan kasallanadi va qizaloq kuni bilan alaqsirab yotib, holsiz yotadi. O'shanda Lindgren shunaqa o'ziga maqsad qo'yadiki, men unga ertaklar aytib beraman, shu orqali qizim hayotga muhabbat yana qaytarmikin, kurashuvchanlik hissi jonlanarmikin unda degan umid bilan unga har kuni ertaklar aytib boradi va kunlarning birida qizaloq to'satdan oyijon, menga Uzun paypoq Peppi haqida ertak aytib bering deb aytib yuboradi. O'shangacha eng qiziqarli joyi shundaki, shu kunga qadar adabiyot tarixida ham umuman dunyo tarixida ham Uzun paypoq Peppi degan hech qanday qahramon bo'lmagan, hech qaysi mifologiyada ham hattoki. Va shuning natijasida Astrid Lindgren Uzun paypoq Peppi haqida ertaklar to'qishni boshlaydi va har kuni qiziga aytib beradi. Kechasi vaqtini sarflab, ishlardan xoli paytida ertak yozib, kunduzi o'qib berib, qizida hayotga umid bag'ishlamoqchi bo'ladi. Shu asnosida kitob dunyoga keladi. Yosh kitobxon mazkur asarni o'qir ekan, Uzun paypoq Peppining sarguzashtlar olamida yangi qahramonning o'ziga xosligi va voqealar rivojiga guvoh bo'ladi. O'z-o'zidan tabiiyki, Peppining taqdiri qanday yakun topishi kitobxonni qiziqtirmay qolmaydi. Peppi umuman hech kimga o'xshamagan, hech kim takrorlamaydigan, sho'xliklarini umuman ishonib ham bo'lmaydigan, lekin baribir ishonishingizga majbur qiladigan sho'xliklari, o'ziga yarasha qiliqlari bo'ladigan qiz bo'ladi. Uni olib qaraganda boshqa kishi uni betarbiya deb o'ylashi mumkin yoki undan bir salbiy qahramon yasab olishi mumkin. Aslida u bolalarning ichki dunyosini ochib berish uchun shunaqa yo'l tutgan, ya'ni u hech qanaqa soxtalik qilishni xohlamagan. Astrid Lindgren tirikligidayoq haykal qo'yilgan dunyodagi eng birinchi yozuvchilardan biri hisoblanadi. Ushbu kitobni sotib olgan kishi nafaqat kitob sotib oladi, balki savobga ham hissa qo'shgan bo'ladi. Ya'ni aytmoqchimanki, ushbu asardan, ushbu kitobdan tushadigan mablag'ning bir qismi oqqon kasalligi chalingan bolalarga hadya etiladi. Undan tashqari ushbu kitobni sotib olgan kishi o'zini katta kishi o'qiydigan deb hisoblaydigan bo'lsak, o'zini bolalik dunyosiga yana bir marta qaytadi. Yoki yosh bolaga sovg'a qilinadigan bo'lsa, u bir umr o'ziga Peppi degan do'st topgandan har doim mamnun bo'lib yashaydi. Yosh tarjimon Shohruh Usmonov yana yangi asarlar bilan o'quvchilarni xushnud etish niyatida. Kelgusidagi rejalar albatta badiiy tarjima sohasida yana davom etish va shu
Astrid Lindgren'in başka eserlerini, ondan taşqari dünya edebiyatını, Durdona namayandalarını Özbek tiliga olib kirish hisoblanadi. Odamning ulug'ligi bo'yi bilan o'lchanmaganidek, xalqning ulug'vorligi ham uning soni bilan o'lchanmaydi. Yagona o'lchov uning aqliy kamoloti va axloqiy barkamolligidir. Viktor Gyugo. O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasining yangi sonida bosh sahifada Otashin shoir, tarjimon va dramaturg Usmon Nosir tavalludining 110 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori chop etilgan. Mazkur qaror ijrosi doirasida shoir Usmon Nosirning 110 yilligini munosib nishonlash bo'yicha tegishli vazirlik va idoralarga topshiriqlar belgilab berilgan. O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasini har bir sonda bugungi kunda yurtimizda adabiy madaniy jarayonlar kechayotgan mana shu voqealar, yangi asarlar haqida, o'zgarishlar haqida imkon qadar keng qamrab olishga harakat qilinadi. Birinchi sahifadan boshlanadi. Bobur g'azallari bilan, Bobur haqidagi maqola bilan boshlangan. Menga shu Karomat Mulla Xo'jayevning shu Boburning ko'ngil bayramlari degan maqola beribdilar. Men uchun shaxsan yengillik bo'ldi. Masalan, ko'ngil, o'sha Bobur nomadagi ko'ngil haqida ketgan misralar va ularni sharhi bilan berilgani, o'sha ko'ngil so'zining Bobur nomada ishlatilishi va qanday tarzda ishlatilishi, umuman Bobur ko'ngil deganda nimani tushunishi, Bobur ko'ngil deganda nima demoqchiligi Karomatxon juda ham chiroyli yoritib beribdilar. Maqola men o'zim uchun ham qiziqarli bo'ldi. Men o'ylaymanki, boshqalar uchun ham qiziqarli bo'ladi. Bugungi tezkor turli tuman xabarlar va voqea hodisalarga to'la zamonda dunyo miqyosidagi kunlik yangiliklarni o'qib ulgurish mahol. Ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalayotgan axborot oqimi shunchalik ko'pki kerakligisini ajratib olish alohida masala. Mazkur jumlalar bilan boshlangan maqola O'zbekiston jurnalistlar ijodiy uyushmasi raisi Olimjon O'sarov qalamiga mansub. Yaqin do'st va dono maslahatchi mavzusida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashgan ijodkor kimni yoxud nimani do'st va maslahatchi sifatida e'tirof etdi. Albatta ushbu savolga maqolani o'qish jarayonida javob topasiz. Bu sonda o'sha Muzayyana Alaviyani e'lon qilinmagan ba'zi bir narsalari bor ekan. O'sha ba'zi bir she'riy kuzatishlar degan maqolasini tayyorlab beribdilar, masalan, Lobar Qo'chqorova. Bilasizmi, bu birinchidan shu ayolni xotirlash, uni xizmatlarini e'tirof etish. Masalan, biz adabiyotimiz oldiga ikkinchidan hammamiz uchun yangilik bo'lgan bir narsani kashf qilish. Ba'zi bir she'riy kuzatishlarda biz xuddi bugun masalan she'riyatda ko'rayotgan kamchiliklarimiz, qo'shiqchilik jarayonida ko'rayotgan kamchiliklarimizni shunday ochiq-oydin ko'rsatib bergan va bu kamchiliklar qanday paydo bo'lgan, nima uchun shunday bo'lgan va nima qilish kerak edi degan savollarga javob bor. Shuning uchun men o'ylayman, o'sha o'tgan odamlarni, o'tib ketgan olimlarimizni, o'tib ketgan shoirlarimizni bisotiga murojaat qilish hamisha yaxshilik olib keladi. Gazetaning yangi sonida bu Bo'ston sahnida ruknida siz hikmat qatralari, ijodkor Muhammad Toshboltayev qalamiga mansub mitti hikoyalarni hamda ko'ngil mintaqasida Navoiy viloyatilik ijodkor Zuhra Sharipovaning she'rlarini mutolaa qilishingiz mumkin. Bizani O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasining eng katta xizmati ham shunda deb o'ylayman. Biz faqat bugungi kun bilan emas, biz kechagi kun bilan ham yashaymiz. Qaysi ma'noda? Biz o'tgan sarflarimiz haqida ko'proq narsa beramiz. O'tgan bizani o'sha olimlarimiz, adiblarimiz, shoirlarimiz haqida ko'proq narsa beramiz. Albatta, ba'zan o'sha sanalar munosabati bilan ham bo'lib qolishi mumkin, lekin o'sha sanalar munosabati bilan biz ilgari takrorlangan narsalarni bermaymiz. Biz albatta yangilik berishga harakat qilamiz. Shuning uchun ma'lumiy gaysan bu sonlari hammani istagan soni munosab o'zi uchun biror narsa oladi. William Shakespeare, Hamlet va qonunshunoslik. Mazkur tushunchalarni bevosita nima bog'lab turadi? Qonunshunoslik va Hamlet o'rtasida qanday uzviylik mavjud? Ushbu savollarga siz bevosita gazetaning 5-sahifasida chop etilgan Hamlet va qonun maqolasini o'qib javob topasiz. Gazeta odamni baribir ko'proq o'sha hayotga olib kiradi. Hayotga olib kiradi. Chunki gazeta bugungi kun bilan yashaydi baribir. Gazetada bugungi kun aks etadi, gazetada o'tmishimiz aks etadi, gazetada kelajagimiz aks etadi.
Yuqori darajadagi aqliy salohiyat insonning tashqi ko'rinishini ham go'zallashtiradi. Har qanday mavzuda go'zal suhbat qura olish va o'z bilimini namoyish etish suhbatdoshning mehrini qozonishga yordam beradi. Bu mundarija ko'rsatuvining xulosasi edi. Kelgusi dasturlarga qadar omon bo'ling.